Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Akmal Norqobilov, Sho'rchi tumanidanman. 2025-yil noyabr oyidan beri pensiyani ko'targin deb murojaat qilyapman. Loyiham "Men kambag'alman, men qashshoqman" degan loyiha. Asosiy masala pensionerlarning pensiyasini eng kamida 4 millionga chiqarish, eng kami hozirgi iste'mol savatchasiga asoslangan, yana iste'mol savatchasining 70% hisobida hisoblanganda. Insof bilan gapiryapman, sofdil vijdon bilan gapiryapman. Mana shu narsani ko'tarib, mana shu pensiyani ko'tarishni hukumatdan, senatordan, anavi tirik murda senatorlar bilan tirik murda parlament deputatlaridan, yana keyin haligi qovun tushirar, haligi go'shtxo'r partiyaning liderlariga ham bu taalluqli gap. Buni gapirmasak bo'lmaydi. Sofdil vijdon bilan talab qilyapmiz. Bu pensionerlar ham kun ko'rishi kerak. 35 yildan beri bu pensionerlar kun ko'rmadi. Gapirsak, gap ko'p. Pul yo'q deyishi mumkin. Pul ko'p. O'zbekistonda puli, yer osti boyligi, yer usti boyligi ko'p. Buni taqsimoti yaxshi yo'lga qo'yilmagan. Hurmatli vatandoshlar, salgina, ozgina xalqaro hamjamiyatda bo'layotgan voqeani ham gapiramizda, undan keyin asosiy masalalarni ham, hayotda bo'layotgan gaplarni ham gapirmasak bo'lmaydi. Bu ko'ryapsizlar, Epshteynga to'nqaygan, to'nqaytirilgan Tramp ma'muriyati, Trampning oilasi, haligi kuyovi bo'ladimi, quda, qudavandasi bo'ladimi, Kushnermi, Pushner deganlari ham, mana hammasi 300 yil davomida yahudiy sionistlarning bunday sharmanda bo'lgani bo'lmagan ekan. Butun dunyo hamjamiyati, aqli raso insonlar bahosini qo'yapti. Bunchalik sharmanda bo'lmagan ekan. Eron xalqiga, qahramon Eron xalqiga, qolaversa payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamning vasiyatlarini, ikkita vasiyatini mahkam ushlagan Eron xalqiga faqatgina g'alaba tilayman. G'alaba bo'lsin. Bu Eron xalqi, Eronning mana shu qahramon xalqi dunyoda musulmonlarni ham haqqi borligini yaqqol ko'rsatyapti. Asli negizi ana shunga borib tayaladi, hurmatli vatandoshlar. Chunki deganda Alloh subhanalloh taolo bergan ne'matni xalqqa teng qilib berishlikda mana shu xalqning boyligi deb hisoblagan. Ana shu boylikda teng bo'lgan Eron hukumati hech nimadan qaytmayapti. "Men o'lsam, o'rnimga tayyor", deyapti. Mana shu xalqqa g'alaba tilayman. Alloh madadkor bo'lsin. Hurmatli vatandoshlar, buni gapirmasak bo'lmaydi. Mana yaxshilab tahlil qilib ko'rsangiz, Eron xalqi haqiqatdan ham Qur'on bilan to'yintirilgan xalq ekan. Xudo asrasin ana arablardan, arab shayxlariyu valiahdiyu bulardan Xudo asrasin, mana Allohning o'zi asrasin. Borib Trampning Amerikaga pulni tikasanmi? Shuncha yildan beri qancha qancha musulmonlar o'lib ketdi. 32 million xalqning deyapti Amerikaning harbiylari, haligi pensiyaga chiqqan harbiylar aytyapti, Isroil tufayli, deyapti, biz begunoh odamlarning o'limiga sababchi bo'ldik 32 million, deyapti. Va hozir Amerikada razvedkada ishlaganlar, razvedkada, asosiy razvedkada ishlaganlar ham hozir arzalarini berib chiqib ketyapti. Tramp ma'muriyati bilan ishlab bo'lmasligini ko'rib turibdi. Hattoki Yevropa mamlakatlari, NATO a'zolari ham Trampning haligi Epshteynga to'nqaygan Trampni va umuman olib borayotgan siyosatiga qo'shilmayapti. Mana ko'ryapsizmi, qanchalik aqli rosa insonlarki, to'xta, to'xta deyapti. Yo'q deyapti. Endi bo'lsa Tramp nima qilishini bilmay, tunogan kunda o'ziga o'zi suiqasd uyushtirib, o'yin qilyotibdi. Bir saylovdan oldin bir qulog'ini ham otib ketuvdi. Qulog'i o'qda tekkan bo'lsa, teshib chiqib ketish kerak edi. Ya jalab o'tib ketish kerak edi, ya bir cho'ntag bo'lib qolish kerak edi. U cho'ntag ham bo'lmadi. Uni ham uyushtirib, shu xalqni haligi mediasi borku, Amerikaning mediasi orqali xalqni ovuntirib olib prezident bo'ldida. Bu degani haligi bittasi aytyapti, bir ayol, men deyapti, bunga uch marta ovoz beruvdim. Men afsuslanaman deyapti. Shu ovoz berganimga xalqim kechirarmikan deyapti. Mana tankermi degani bor ekan bir jurnalist. Ko'zga ko'ringan o'tdi. U ham Tramp taraf bo'lib chiqqan ekan. Kuni kecha aytyaptiki, Trampga ovoz berishga da'vat qilganim uchun meni Amerika xalqi kechiradimi deyapti. Ko'ryapsizmi? Shundayin hurmatli vatandoshlar, gapiradigan bo'lsak, gap ko'p, juda ko'p. Dunyoda bo'layotgan voqealarni ko'ryapmiz. Mana Vengriya xalqi ham Epshteynga to'nqaygan Trampni oldiga chopaverdi. Kremlga qarab chopaverdi. Xalq, Vengriya xalqi chopdingmi dedi, chopding dedi. Bo'ri bosar itga o'xshab harom o'ylasan deb o'ldirib, harom qilib tashladi. Va endi hech kim uni quloq ham solmaydi, uni partiyasiga hech kim ermaydi ham. Ana Viktor Orban deganini. Hurmatli vatandoshlar, jaydar tilda gapirganda. Ana endi pensiya to'g'risida mana ko'ryapsizlar, men faqat shu pensiyani ko'targin deyapman. Bu orada haqiqatdan ham pensiyani ko'tarmasdan mana bu tirik murda senatorlarimiz, tirik murda deputatlarimiz bor, parlamentda o'tiribdi, g'o'ddayib bizni pulimiz bilan, siz bilan bizni pulimiz bilan o'tiribdi, hurmatli vatandoshlar. Birontasi bir gapni gapirmaydi ham. Kuni kecha prezident bir yig'ilish o'tkazdi, bir to'rtta hokim chiqdi, viloyat, to'rtta viloyatda hali Farg'ona, Andijon, Surxondaryo, Jizzaxda viloyat hokimlari chiqdi. Har uch gapning to'rtinchisida yo beshinchisida hurmatli prezidentimiz deb yotibdi. To'g'ri, hurmatli prezident, to'g'ri, prezident. Ammo lekin prezidentga ham aytsa bo'lmaydimi? Bizni viloyatimizda shuncha ming odam kam pensiya olyapti deb gapirsa o'yladimi? Ha? Shu hokimlar to'rttasi. Prezident mana shu narsaga, Shavkat Miromonov, shu narsaga e'tibor bering desa jorilib o'yladimi? Ya tildan osiladimi? Ya prezident o'yini dorga osadimi zalda turib? Haqiqatni gapirsang o'yladimi? Boradigan joying ertaga 1 metrga 2 metrlik joy. Kapanlanasan. Nimaga shu gapni gapirmading prezidentga? Har 3-4 gapning birida hurmatli prezident deyishni o'rniga gapirsang bo'lmaydimi? Omon Sariyev degan bir odam bo'lgan Surxondaryoda. Sherobodni Xomkon qishlog'idan. Palagi toza bo'lganda Sharof Rashidga telefon qilib aytgan. Sherobod cho'li o'zlashtirilayotganda shtabni boshlig'i bo'lganda Sharof Rashidovga telefon qilib aytgan. Assalomu alaykum, Sharof aka, vazirlaringiz enasini pishpildag'ini jeb o'tiribdi degan. Bundan xulosa chiqargan Sharof Rashidov shu vaqtida vazirlarni hammasini yig'ib olib, Omon Sariyev komandirovkangga qo'l qo'ysa, Toshkentga kelasan, bo'lmasam shu yoqqa bola chaqang bilan borib yashaysan deganda Gagarin rayoni tashkil bo'lgan yillari shunchalik ishlar bo'lib ketganki, vazirlarni hammasi kelib Omon Sariyevni, Omon Rahmonli Omon Sariyevdan so'ragan. Men bu odamni Gagaringa 86-yil agronom bo'lib ishlaganimda Gagarinni xalqi gapirib bergan menga. Shu voqeani. Men bekordan bekorga gapirayotganim yo'q. Bu o'tirgan parlamentdagi deputat bilan senatorlar va vazirlarga taalluqli gap. Bu nima degan gap? Sharmanda. Hozir yana bitta narsani aytaman. Bu xalqning ichida bo'ldi. Mana yaqin kunlarda bo'ldi. Bir kuni chiqdim. Denovga ketaman, borib kelaman deb. Damasga o'tirdim. Bir Damas kelib to'xtadi, bir bo'z yigit, baquvvat yigit ekan. Tog'a dedi, oldiga o'tiring siz dedi. Men orqaga o'tiraman dedi. Oldingi joyni bo'shatib orqaga o'tir, rahmat dedim. Keta keta anaqa qilasam, u bola harbiyda ishlab pensiyaga chiqqan ekan. Xizmat qilib. Gapdan gap chiqdi. Men aytdim, pensiya qancha pensiya olasan dedim. Yosh yigit. Harbiyda ishlagan, xizmat qilgan kontrakt bo'yicha. To'g'ri, vatan oldida burchini bajargan, ota-onasini oldida ham burchini bajargan. Ammo lekin unga savol berdim. Qancha pensiya olasan olasiz desam, 5,5 dan kam pensiya olaman dedi. Otangiz qancha oladi dedim. Ha, otam dedi 1 million qancha pensiya oladi dedi. Enangizchi dedim. Enam dedi, ikkalasinikini qo'shsa 2 millionga bormaydi. Ana endi dedim, xafa bo'lma uka dedim. Haqiqatni gapiraman dedim. Bizning dedim Surxondaryoni xalqi joydari tilda dallig'ulli gapiradi dedim. To'g'rimi dedim? To'g'ri dedi. Hayotimizda shundaymi dedim? Shunday dedi. Endi xafa bo'lma dedim. Xo'sh, aytqani dedim. Otang tug'dirgan bo'lsa, onang tuqqan bo'lsa 9 oy, 9 oy ko'tarib. Keyin dedim, ota-onang dedim 18 yoshgacha dedim seni taytaylab dedim ko'tardi dedim. Xizmat qildi dedim. Uning pensiyasi, ikkalasini pensiyasi 2 million bo'lmasa dedim. 2 millionga ham chiqmayapti dedim, hisoblasang dedim. Seniki dedim 5 millionning ostida ekan dedim. Shu adolatdanmi dedim. Bo'z yigit ekan. Tarbiyani zo'r olgan yigit ekan. Palagi tozada adolatsizlik dedi. Bo'yin oldi shu bola. Men isbotlab berdim gap bilan. Xo'sh, hurmatli vatandoshlar. Ota-ona bolani tarbiyalaydi, katta qiladi, yetirtiradi. Ota-ona uchun, vatan uchun kindik qoningni to'kilgan yurtni himoya qilib tarbiyalagan ota-onasi 2 million pensiyaga yetmasa-yu, uning bolasi pensiyaga chiqib 4 yilmi 5 yil kontrakt bilan xizmat qilib 6 millionlab 5 millionlab pensiyasi. Shu adolatdanmi, hurmatli vatandoshlar? Gapirmasak bo'lmaydigan bo'lib qoldi. Bizni davlatimizga, hurmatli vatandoshlar, bizni davlatimizga muxolifat albatta kerak ekan. Akmal Norqobilov, bekordan bekorga aytganim yo'q. 26-yil muxolifat yediladi. Men ana qildim. Men mana shu narsani ko'tarib chiqdim. Qaradim, noyabr, dekabr oyida murojaat qildim. Na birorta joydan xabar kelmadi. Birortasidan kelmadi. Endi hurmatli vatandoshlar, muxolifat deganda u har qanday bu terroristik guruh emas. Bu muxolifatchilar vatanni himoya qiladigan odamlar. Vatanda kelajakni o'ylaydigan odamlar. Xalqning farovonligi, yurtning tinchligi ni o'ylaydigan odamlar. Bu nima degan gap? 4 ta viloyat hokimi chiqyapti-da, 3 ta gapdan keyin meni e'tibor qilib tortgan joyi, jihati hurmatli prezident deb o'tiribdi. Prezidentni aldab o'tiribdi. Xo'sh, aytmading-ku bittang ham chiqib, hurmatli prezident, pensionerlarimizni pensiyasi, viloyatimizda shuncha pensioner bor. Shundan shunchasi shuncha pensiya oladi. 800 mingdan pensiya oladi shunchasi. 1 milliondan shunchasi pensiya oladi. 2 milliondan shunchasi pensiya oladi deb nimaga gapirmading prezidentga? Senga o'xshagan hokimlarni. Odamni tili qichib ketadi. Bitta endi hokimlikda endi senlar ko'ryapsanmi? Meni bobolarim ham, otalarim ham, tog'alarim ham kerak bo'lsa xalqda ichida yurib rahbar bo'lib ishlagan. Birortasi uy ham qurmagan. Ular Abdikachin bolasi emas edi. Dehqonning farzandlari edi. O'zbekiston xalqining, Xudo asrasin bu Abdikachidan, Abdikachining bolasidan prokuror chiqib hozirgi kunda hokim bo'lib o'tirganlardan. O'rgildim senga o'xshagan hokim prokurorlardan. Sharmanda. Nimaga aytmading prezidentga? Hurmatli Shavkat Miromonovich, Pensionerlarimiz, shuncha pensionerlarimiz bor viloyatlarimizda. Bular mana shunday ahvolda, buni bir ko'rib chiqing deb nimaga tiling osilib qolmaydi-ku shu gapni gapirsang? Yo otib tashlaydimi Mirziyoyev? Otsa ham gapirmaysanmi? Lekin Mirziyoyev o'shni qilmaydi. Senlar yolg'on gapirib o'tiribsan. Prezidentni aldab o'tiribsanlar. Qiladigan ishing yo'q. Hurmatli prezident deb o'tiribsan. Nimaga gapirmading? Va hokimlarga, ana 4 ta hokimga gapiryapman. Farg'ona viloyati, Surxondaryo viloyati, Jizzax viloyati, Andijon viloyati hokimi. Nimaga bittalaring chiqib gapirmadilar? Pensionerlarimiz mana shunday pensiya olyapti. 40 yil traktorchilik qilgan odam 1 million 200 mingmi pensiya bilan chiqib o'tiribdi. Bu nima degan gap? Sharmanda-ku bu. Ana shu traktorchining qilgan xizmati O'zbekistonning DXX generallaridan, prokurorning generallaridan, ichki ishlarning generallaridan 1000 karra ziyod ish qilib qo'ygan. Mana haqiqatni gapiraman. Men haqiqatni gapiryapman. 1000 karra ziyod ish qilib qo'ygan shular. Shu forma kiygan prokurorlardan 1000 karra ziyod ishni qilib qo'ygan ana shular. Chunki deganda yerni haydagan yerlardan odamlar manfaat ko'rgan, davlat manfaat ko'rgan, xalq manfaat ko'rgan. Bir o'qituvchi aytyapti, boshlang'ichga dedi dars berdim deydi. Boshlang'ich ta'limga dars berdim deydi. 1 million 200 ming, 270 ming so'm pensiya olaman deydi. U bir umr pensiya chiqquncha shu ishni qilgan, shu ishlagan shu ishda. Ayniqsa boshlang'ich ta'limga dars bergan o'qituvchining pensiyasini, bu sharmanda, bu. Bu nima degan gap? Hurmatli vatandoshlar, bularni ham gapirmasak bo'lmaydi. Ammo lekin tahlil qilib hamma tarafni o'ylab qarasak, haqiqatdan ham bizni yurtimizga muxolifatchilar kerak, muxolifat kayfiyatidagi odamlar bo'lish kerak. Muxolifatchiman degani qori yoltaqi odamlar emas, jalab jultab yuradigan emas, haqiqatdan ham ishlaydigan, mard, sofdil, vijdonli odamlar muxolifatchi bo'lish kerak. Oramizda bor, juda ko'p. Faqat ularga kun bermayapti. Prezidentni aldaydi. Matbuotda chiqib aldaydi. Pensiyani ko'tarsa ko'tarmaydi. Gapirmasak bo'lmaydi. Bizda ham haqqimiz bor talab qilishga. Nima bitta endi shu prokuror bilan DXXni generaliga kunimiz qolganmi? Ha? Ya ota-onamiz shunday tarbiyalaganmi? Kuning shu generallarga, ofitserlarga qoladi, ular ot kallasida pensiya oladi deb. Kechirasiz, hurmatli vatandoshlar. Hurmatli vatandoshlar, bizda ham haqqimiz bor. Alloh berib qo'ygan ne'matdan oqilona, sofdil, vijdonli foydalanishga bizda ham haqqimiz bor. Hurmatli vatandoshlar, mana izoh yozyapsizlar, juda chiroyli, ma'noli qilib yozyapsizlar. Mana shu izoh yozayotganlarni ichida bitta yarimta menga shu tarbiyalagan ota-onangizga rahmat desa, meni dunyom shu. Menga bergan tarbiyasi shu. Siz ana shunday izoh yozayotganlarga men ham o'zimning cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Bu ertangi kunda O'zbekistonda muxolifat kayfiyatidagi odamlar ko'payishiga, yurtimizning farovon bo'lishiga, hammaga teng huquqli bir davlatda yashayotganimizni asosiy belgisi deb bilaman. Hurmatli vatandoshlar, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.